Bugün Ulu Ayyom bayramımız Özbeklerga davlat tili maqomi berilganiga 35 yil to'lgani bilan hammani samimiy muborakbod etmoqchiman. Hammalaring xabarlaring bor, 20-yil yilda alohida qonun qabul qildik. 21-oktyabrni o'zbek tili bayrami kuni sifatida mamlakatimizda keng nishonlab kelyapmiz. Ona tilimiz bizni asrlar davomida yagona xalq sifatida birlashtirib, tarixiy xotiramiz, milliy qadriyatlarimizni avloddan avlodga bezavol yetkazib kelayotgan beboho boyligimizsak, bu ham adolatdan bo'ladi. Shu bois, keyingi yillarda o'zbek tilini rivojlantirish, uning davlat tili sifatida nufuzini oshirish, jahon miqyosida targ'ib etish bo'yicha ko'p ishlar qildik. Bundan keyin ham ona tilimizni qadrlash, rivojlantirish borasidagi ishlarimizni qat'iy davom ettiramiz. Bugun Yashil makon umummilliy loyihasi muhokamasiga bag'ishlangan yig'ilishda ona tilimiz rivoji haqida alohida to'xtalayotganim bejiz emas. Chunki ona tabiatimiz, hovlimiz, mahallamiz, shahar va qishloqlarimizdagi gullar, daraxtlar, yashil maysalar singari ona tilimiz ham har kuni, har daqiqada g'amxo'rlikni talab etadi. Ilgari ham aytganimdek, ona tilimizga e'tibor ko'rsatish milliy mustaqilligimizga, vatanimizga mehr va e'tibor ko'rsatish demakdir. Mana shu qutlug' bayram munosabati bilan xalqimizga tabrik yo'llab, bu borada oldimizda turgan ustuvor vazifalarga alohida urg'u berdim. Tilimizni rivojiga e'tiborimizni kuchaytirsak, milliy mustaqilligimiz va o'zligimizni anglashga asos bo'ladi desam to'g'ri bo'ladi. Fursatdan foydalanib, yana bir marta hammalaringni mana shunday qutlug' ayyom bilan, katta bayram bilan tabriklamoqchiman.